Assalomu alaykum, Metallus obunachilari, yaxshimisizlar? Sog'liqlaring yaxshimi? Charchamasdan chimyonlik xolamizga mana to'yxonalariga kelin kuyovni oldiga tuzatiladigan xonga kattaroq qilib заказ qilgandilar, kattaroq qilib yasab bering degandilar. Mana tagini temirdan karkas qildiku, ustiga chiroyli qilib shunaqa destilarni chiroyli qilib moslab berdik. Mana yo'llari ham двойной bo'ldi. O'zini temir karkasiga mos yonlarini кромка qildirdik, xudo xohlasa chiroyli chiqdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'ringlar, pastda raqamlar qoldiramiz. Xo'p, mana taglarini ham puxta qilib, чёткий qilib mana qatirib berdik. O'zini gabaritiga mos baquvvat bo'ldi. Videoni yaqinlar jo'natib qo'yinglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa yangiliklar bor, qo'yib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.